Hurmatli hamkasblar, matbuot anjumanining ikkinchi qismida mezbon Nasaf futbol klubi bosh murabbiyi Ro'ziqul Berdiyev hamda bugungi o'yinning eng yaxshi futbolchisi deb topilgan Zorin Marushich ishtirok etishadi. Savol-javoblarga o'tishdan oldin murabbiy va futbolchidan o'yin haqidagi fikrlarini eshitamiz, ana undan keyin savol-javoblarga o'tamiz. Ro'ziqul aka, avvalo o'yin haqida ikki og'iz bugungi o'yin. Assalomu alaykum, barchaga xayrli kech. Bugungi g'alaba bilan barchani tabriklayman. Biz g'alabaga munosib o'yin ko'rsatdik deb o'ylayman. Faqat birinchi bo'limdagi balki bilmadim, bu hayajon bilan bog'liqmi? Biz raqibga o'yinni berdik, lekin o'yinda ham, hisobda ham qaytarib oldik. Bundan juda ham xursandmiz. Bizga 3-3 juda ham zarur edi, bunga erishdik. Endi yigitlarga dam beramiz ozgina. Zoran, your comments about today's match. You have chosen MVP today. How are you feeling now? Thank you for calling, first of all. Hello, everyone. About this game, we expected a good team to our city, and we're preparing very well to this game. We know the quality of this team, but we're using all of them weakness. So we was very good today, and I don't think so. I'm the MVP of the game. We're trying to all of the us to give out the best to win this game. So we are the winner, and we are so happy. Bugun biz yaxshi jamoaga qarshi o'ynadik. Bu jamoani safida sifatli, yaxshi darajadagi futbolchilar borligini bilardik. Lekin o'sha o'yinga yaxshi tayyorgarlik ko'rganimiz uchun, ayniqsa o'sha ikkinchi taymda o'zimizni o'yinimizni ko'rsatganimiz uchun bugun o'sha g'alaba biz tomonda bo'ldi. Avvalambor bugungi g'alaba bilan tabriklayman. Biz hozir hamkasblar bilan fikrlaymiz. O'yindan sog'dan emas, balki o'yinni doiradan bizga bag'ishladik, to'g'risini aytamiz. Umuman mehmon jamoani eshityapmiz, bemalol aytavering shuni. Mehmon jamoani tarkibidan kelib chiqib, bizada xavotir bor edi, lekin fikrimizcha to'liq o'yin sizni tuzgan ssenariyingiz bo'yicha bo'ldi. Siz o'zingiz shuni o'yin natijasini shunday kutganmidingiz murabbiy sifatida? Albatta g'alabani o'ylagan edik. Raqibni tarkibi qanchalik kuchliligini biz o'rganish jarayonida bilgan edik. Ko'rdinglar, tarkibida juda ko'p o'sha legioner o'yinchilar harakat qilishdi, zamenada o'tirgan edi. Biz ularning eng kuchli tarkibiga qarshi tayyorgarlik ko'rgan edik. O'sha uchun o'yinga qaytganimiz bugungi g'alaba, umumiy jamoani g'alabasi, lekin o'sha o'zgartirish kiritganimiz, ikkinchi bo'limdagi o'sha taktik harakatimiz, o'yinchilarni almashtirishimiz, yigitlarga bo'lgan ishonch, xohish bugun g'alabaga asosiy omillardan bo'ldi deb o'ylayman. Bu juda ham muhim edi. O'sha birinchi bo'limdagi hayajonli o'yinimiz, o'z o'yinimiz topolmayotganimiz, raqibga tashabbusni berib qo'yganimizni biz yo'qqa chiqarishimiz kerak edi. O'sha uchun biz o'zgartirishlar qildik. Bu o'zgartirishlar tarkibdagi sxemamizdagi o'zgartirishlar, yigitlarni o'ziga bo'lgan ishonchi mana shu g'alabaga olib keldi deb bilaman. O'sha uchun yigitlar raqibga umuman imkoniyat bermadi ikkinchi bo'limda. Biz o'zingiz aytganingizdek o'z o'yinimizni ko'rsata oldik. Bizga xuddi shunday o'yinni har doim yigitlarga ta'kidlaymiz, har doim shunday o'yin ko'rsatish kerak. Bu o'ziga bo'lgan ishonchi ortishini har doim ta'kidlab kelamiz. O'sha uchun bo'limlarni ikkiga bo'lsak bo'ladi. Birinchi bo'limda biz tashabbusni to'liq berdik raqibga. Ikkinchi bo'limda umuman ularga hech qanaqa imkoniyat qoldirmadik. Biz yuqori bosim qilishimiz kerak edi. Buni yigitlar ikkinchi bo'limda yaxshi amalga oshirishdi. Shundan ham period qoldi kameraga. We know that we played today against a very strong team. As I said before the pre-match press conference, they have a very quality player, very quality coach, and we expected a very tough and strong game. But today's match, second half especially, my players showed their best performance, and we got the first 3 points, and we are very happy. So all of us are home. Biz birinchi taymda e'tibor berdik, g'olib G'aybullayev ozroq
Ular hujumchilardan kechikkanday bo'ldi. Biz ikkinchi taymda g'olibni almashtirasizmi, sxemani o'zgartirishingizni bilgandik, kutgandik. Lekin siz golbonni almashtirdingiz, buni qanday izohlaysiz? Ну, to'g'risi, ikkalasini ham o'yinga o'sha jismonan tayyorgarligi ozgina shubham bor edi. Chunki ikkalasi ham oxirgi o'yinlarni hammasiga o'ynagani uchun ba'zi bir rejamda bor edi, ba'zi bir boshqa o'yinchiga imkoniyat berish. Lekin ularni tajribasiga tayangan holda bugungi o'yinga qo'ydik. O'sha uchun o'sha markazda bizda ozgina muammo, o'sha tezlikda bo'lgani uchun biz bu qarorga keldik. Birinchi bo'limdagi o'yinimizda to'g'risi hech kim qoniqmayotgan edi. O'zimiz ham o'sha uchun ko'p o'zgarishlar qilishimiz kerak edi. O'sha uchun Igorda ham prosta ko'p o'yinlar o'ynagani uchun, ozgina toliqish borligi uchun uni qaror qildik va 3ta himoyachiga o'tishga rejamizda bor narsani amalga oshirdik. Bu to'g'ri bo'ldi deb o'ylayman. Chunki har bir o'yinchimizga ishonamiz, lekin vaziyatga, holatiga ko'p qaraymiz. A question was about the defender of Nassaf team, number 5, Golub Aybulayev. Coach said that in the first half, even before the match, we cared about Golub Aybulayev's health because and also Igor Golban, but we knew that they have a very good experience to playing like big games, like Asian Champions League game. But we changed a little bit, we created a little bit changes in the second half, and everything is good for us. Savollar bo'lsa, marhamat. Ro'zuxo'r aka, o'sha jamoa kecha kelganda o'zingiz ham ta'kidlagandingiz, o'sha tarkib jihatdan ustunligini, mahoratli futbolchilar jam bo'lganligini. Deylik, guruhdagi eng asosiy o'yinda bugun Nasaf g'alaba qozondi. Demak, keyingi o'yinlar bugungi o'yinga nisbatan osonroq o'tadi deb hisoblaysizmi? Yo'q, unaqa hisoblamayman. Birinchi o'yinda ko'rdinglar, har bir jamoa o'z chempionatining yetakchisi. O'zlaring ham ta'kidladinglar, bizlar ham bunga amin bo'ldik. Guruhimiz eng yaxshilaridan, yaxshi jamoalar tushganidan dalolatli ko'rib turibmiz. O'sha uchun har bir o'yinga mana shunaqa yondashishimiz kerak bo'ladi. Chunki har bir o'sha mamlakatda chempion jamoasi oson o'yin o'tadigan o'yin bo'lmaydi. O'sha uchun har bir o'yinga mana shu 100% maksimal harakat qilish kerak bo'ladi. O'shandagina biz o'sha maqsadimizga erishishimiz mumkin. Ikkita tur o'tdi, hali o'yinlar oldinda. Lekin biz harakat qilamiz o'sha maqsadimizga erishish uchun. Question was about the future of the group stage and chance of Nassaf. Coach said that no, as I said before, it's a very strong group so far, and as you see, we played against a very strong team. Other two teams also very strong, and games between them also we expect very difficult. So not only the Champions League match, even in the local league, we have expect a very tough game in the future. It was the last question. Kian Iluchun Ahmad.